abu xurara roziyallohu anhudan u kishi shunday deydi bayna ard fi fi sahabatin isqi hadiqata fulan sahabu mahu rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytadilar bir kishi sahroda ketib borar ekan sahroda to'satdan osmondagi bulutdan bir ovoz eshitdi u bulutdagi ovoz falonchini bog'ini sug'or dedi ana shu bulut bir chekkaga surildida bir tog'li bo'lgan joyga yog'di ichidagi suvni Bu suvni hammasi ana shu tog'ni yoki toshli joyga yoqqanidan keyin bitta araqqa jamlandi xuddi birov uni boshqarayotgande va suv jamlanib pastga qarab boqdi ana shu aradan oqib borgan suv bir bog'ga kirdi payg'ambarimiz aytadilar bu bog'da turgan bir kishi bu suvni o'zini qo'lidagi asbobi bilan boshqarardi u yoqqa bu yoqqa ochari shunda boyagi bulutdagi ovozni eshitgan kishi taajjublanib bordida haligi bog'dagi ki kishiga qarab ey abdulloh dedi isming nima dedi bog'dagi kishi palonchi dedida de, bulutda aytilgan odamni ismini aytdi ya'ni shu odam edi odamni shundaabdulloh bog' egasi so'radi nimaga meni ismimni so'rayapsiz dedi shunda bulutdan ovoz eshitgan kishi aytdi manabu bulut kelib senga suv quydi shu bulutdan shunday bir ovozni eshitdim seni ismingni aytib turib shu odamni bog'iga suvini to'kkin shu odamning bog'ini sug'orgin deganni eshitdim bu bog'ing bilan nima ish qilasan dedi ya'ni ne bir karomating borki suv seni nomingni aytib kelib quyyapti boshqa yerga yog'mayapti yomg'ir bu hadis sahih muslimdan qaytarib aytaman bog' egasi endi yani, so'rading aytaman deyapti albatta men bu bog'dan chiqadigan narsani qarayman hosiliga qarayman uchdan birini sadaqa qilaman uchdan birini o'zim oilam bilan yeyman uchdan birini bog'ni o'ziga qaytaraman dedi hadis nihoyasiga yetdi mana bu hadisdan qanday xulosalar qanday bir ibratlar olinadi birinchidan mana boyagi kishi bulutdan chiqqan ovozni eshitdi bu karomat deyiladi birodarlar karomat bilan mo'jizani farqi bor mo'jiza faqatgina payg'ambarlarga berilgan bu mo'jiza shunday narsaki Alloh azza va vajallardan boshqa hech kim qila olmaydigan ish odam bolasi ojiz bo'lgan ish qaytarib aytamiz bu faqat payg'ambarlarga berilgan ammo karomat bor karomat haq masalan umar ibn Hattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan davrlarda musulmon qo'shini bir joyda jang qiladida dushman ularni orqa tomondan aylanib o'tib qamal qilib qo'yishi xavfi bo'ladi mana shu sariya xabari yo'q turganida bir necha ming kilometr bu buyoqda madinada o'tirgan umar ibn hattob odamlarga xutba qilayotib turib to'satdan qutbasini bozib ya sariyyatal jabal ya sariyatal jabal deydi ya'ni e qo'shin toqqa chekininglar ey qo'shin toqqa chekininglar shunday a sezmaydi va mana shu aytilgan ovoz ana shu qo'shinning amiriga yetib boradi bu mo'jiza emas bu karomat qo'shin toqqa qarab chekinadi shu sababli mag'lubiyatdan qutulishadi kelib mana shunday ovozni de eshiting deganida madina ahli umarul xattob shu narsani aytganligini aytishadi karomat bor <laughs> narsa alloh taolo o'zining valiylariga bu narsani ko'rsatadiki o'zini qudratini alloh taolo bandalari ko'rishligini mana shu narsa bilan ko'rishligini xohlaydi usmon roziyallohu anhu kunlarni birida bir majlisda o'tirganida bir odam kilib o'tirdi usmon majlisiga roziyallohu orqasidan yana bitta odam keldi bir necha odam kirgandan keyin usmon roziyallohu anhu aytdiki hozir oldinglarga ko'zida zino alomati bor odam bir kirdi dedi bitta odam kirdi zino qilib keldi ko'zi bilan shundanabiy bu payg'ambardan keyin va kelyaptimi dedi odamlar usmon roziyallohu aytdilar yo'q bu mo'minning farosati dedi demak karomat bor ollohni bir solih valiylariga do'stlariga alloh taolo mana shunday bir kalomatlarni ko'rsatadi hozir biz aytayotgan kishi ham bulutdagi shu ovozni eshitdi ikkinchi olinadigan xulosa yomg'ir bu hayot suv bu hayot alloh taolo osmondan suvni tushirib o'li yerni tiriltirishligini aytadi inson jasadini nechi foizi suvdan iborat edi ulamolar ixtilo qilib qolishdi nechi foiz kelinglar ittifoqqa kelib olaylik yetmish to'qson yuz foiz yuz foiz suv bo'lsa qanab turibdi suve <laughs> muhimi insonni aksar qismi suvdan iborat demak osmondan tushgan suv siz bilan bizni tirikligimizni ta'minlaydigan alloh taoloning bir karomati mo'jizasi o'zi olimlarni kashfiyotlariga nazar solsangiz suvni o'zini tirik de narsa deb aytishyapti suvni stakandagi suvga yaponiyalik bir olimni tadqiqotini gapiryapti sen yomonsan sen, men seni yomon ko'raman deb suvga qattiq xunuk gaplarni gapirib turib muzxonaga qo'yib muzlatib shuni muzidan ko'chirib olib mikroskopda ko'rsa hali haligindagi chizilgan kristalni rasmi nihoyatda bir badbashara xunuk bo'jalgan surat bo'lyapti yana xuddi o'sha boshqa suvni olib turib men seni yaxshi ko'raman sen chiroylisan sen yaxshisan deb turib muzlatib kristallasa buni naqshi boshqacharoq chiqyapti go'zalroq suv o'zi tirik narsa deyapti olimlar va yomg'ir olloh taoloni bergan ulug' ne'matlaridan va yomg'irni qachon qayerga qancha yog'ishini faqat olloh biladi unda aytib berishyaptiku tog'li rayonlarga sel yog'ishlik xavfi bor deydi haqiqatdan yog'adi bu yo'q biz karomat deganda de halol haromni de taniydigan besh mahal namozda ibodatdagi mo'minni tushunamiz u namozdan bexabar ichib anaqa qilib yurgan odamni karomat demaymiz unikini ular Alloh taolo bergan ilmdan tajribadan foydalanib bulutni tugishiga qarab turib taxmin aytyapti ular ham aytadi 100% demaydi de yoqsa yog'adi yog'masa yo'q deydi hop <laughs> yomg'ir qayerga qancha qachon yog'adi Alloh taolo o'zi biladi chunki yomg'ir qachon qayerga qancha yog'ishligi Alloh taolo o'zini huzuriga olib qo'ygan 5 ta ilmdan bittasiga kiradi hech kimga bildirmagan Innalloha qiyomat soati qachon bo'lishini ilmi faqat Allohning huzurida va yomg'irni ham o'zi tushiradi hech kim bilmaydi qayerga qancha yog'ishini vaonaning qornidagi bolalarni chiroyli chiroylimi xunukmi aqli rasomi noqismi buni ham Alloh biladi. Va ma tadri taksibu olloh Nafs ertaga nima topishligini ham bilmaydi parvardigor biladi buni nafs ertaga qayerda o'lishligini ham bilmaydi ana shu olloh taolo hech kimga bildirmagan 5 ta ilmni bittasi yomg'ir ilmi buni faqat kim biladi Alloh biladi uchinchidan musulmon odam ro'parasidagi birodarining ismini bilmasa ey abdulloh deishi mumkin ekan bu mana shu bandaga nisbatan ikrom hurmat Allohning quli deb turib bu qulni Allohning ismiga izofa qilishligi birodar deymiz deymizu ey abdulloh desa demak bo'laverar ekan 4 to'rtinchidan musulmon odam o'zini savobli amallarini albatta berkitib yashirib yuradiki riyo suna aralashib qolmasin deydi berkitib qoladi amallarini. ammo agar odamlar ibratlanishlik şey uchun so'raydigan bo'lsa so'rashsa aytishligi ixlosga xilof emas chunki boyagi kishi kelib nima seni bir ishing bor seni atiyngni aytib turib yomg'ir kelib yog'yapti deganida qilgan ishini aytdi bizda so'ramasa ham girda demak so'raganda ibrat uchun so'ralsa aytsa bo'lar ekan ungacha nima qilmaslik kerak ekan ko'z ko'z qilmaslik kerak ekan bu hadisda bu hadisda miskin va faqrlarga hayri ehson qilishning fazilati haqida bir gap aytib o'tilindi ya'ni qarang uchdan birini de tarqataman deyapti uchdan birini de bola chaqam bilan yeyman uchdan birini biri bog'ni o'ziga sarflayman deyapti demak bu solih kishiga yomg'irni ismi aytilib qo'yilishlini sabablardan bittasi yetim bersada haqqini o'zini bog'idan chiqarib beradi shuning uchun umuman dunyo topayotgan tijorat bilan shug'ullanayotgan akalarimizga ham aytiladigan narsa qo'lida dunyo sovomi kambag'al bechorani haqqini bersin bu o'rinda qur'oni karimdagi qalam surasiga murojaat qilsak alloh taolo bog' egalarini qanday balolaganligini xabarini beradi astadubillah yamanda juda ya bir katta maydonda egallagan bog' bor edi ana shu avvalgi o'tgan davrlarda bu bog'ni egasi solih inson edi meva pishgan paytda hosil yig'iladigan paytda kambag'al bechoralar kelar edi ularni haqlari ulushlari berilar edi bu solih kishi shu ishida davomli bo'ldi bog' meva berib yashnab turdi endi noqobil farzandlarga qoldi otaning vafotidan keyin bu bog' shunda ular aytishdi otamiz esi yo'q odam edi shuncha katta bog'ni bir qismini mevasini berib beriuboradi e yani endi biz bermaymiz bermasak ko'proq teyadi o'zimizgadedi ular mana shunday bir ollohga osiy bo'ladigan ishda işte, niyat qilib yotishdi işte, qorong'ida borib hech kimga bildirmasdan terib yuboramiz birorta bir miskin kelib so'rab olmasin deb yotisadi kechasi bir aylanuvchi chiqdida bog'da bir aylanib qo'ydi bir o't chiqdi g'ordan o'sha yedag kuyib hamma daraxtlarni to'nkalari qoldi ko'ring nechi yillar bir bir tekis chiroyli meva daromad berib turgan bog' noqobil farzandlarni qo'liga o'tib kambag'al bechoralarni haqqini bermaymiz degan paytda alloh taolo ulardan bu bog'ni nima qildi olib qo'ydi oltinchidan bu hadis inson bolasi o'zini rizqini o'zini qo'li bilan o'zini mehnati bilan topib yeyishligiga ishora bor Biroq hisobidan kun ko'rayotgan pulni qayerdan kelib qanday bir mehnat mashaqqat evaziga kelayotganligini bilmagan odamni sarflashini ko'ring beli og'rimaganda nima degani bu rossiyada qanaqa qiyinchilik bilan pul jo'natayotganligini bilmayotgan enalarimizni pul sarflashini ko'ringlar 2 yil 2 yil betop bo'lib bemor bo'lib yurtidan bola chaqasidan uzoq bo'lib qiynanib to'p kelgan erdi bitta to'y o'tkazadi Shunda shunda shunday yerini sog'ib turib boring yana deydi. o'zi bitta poshga kasal bo'lib kelgan edi endi yana ketadi beli og'rimaganni noyishini ishini ko'r o'zini farzandini uzoq musofir yurtlarga jo'natgan aka ukalar opalarimiz ham bu ma'ruzalarda inshoolloh qanaqa qiyinchilik mashaqqat evaziga topib jo'natayotganligini jinday mulohaza qilinglar qadriga yetinglar isrof qilmanglar chunki bu farzandlar bu juft halollar safarda yurganlar keyin ham kerak bo'ladi sizlarga qadriga yetinglar demak inson o'zini qo'li bilan mehnat qilib pul topsa o'zini mehnati bilan topsa o'ylab sarflaydi rozimisizlar chunki dovud alayhissalom ham o'zini tirikchiligini podshoh payg'ambar qozi bo'lishiga qaramasdan temirchilig bilan tirikchiligini o'tkazgan eng yomon odam birovlarga yuk bo'lgan odam bilib qo'yinglar ukalar şey, shuning uchun uylanayotgandachi uylansa meni подderжка qiladi degan joydan qiz olmanglar eshitib qolyapmiz shu qizini olsak o'g'limizni bir bir ikki yil pоддержка qilib turadiganmi qaynotasi deb so'rab kelayotgan opalar bor ekan o'g'il boquvdingmi iymon qani ollohga rizq ollohdan degan e'tiqod qani ukalar tushunchamizni to'g'ri qilaylik rizq ollohni qo'lida otangiz o'lsa enangiz o'lsa ham sizni rizqingiz o'zingizni peshonangizga yozilgan siz bilan birga u birovni orqasidan kun ko'rmaylik nima demadinglar bu faqat Allohga iymon keltirgan mustaqil butun bir yuragi ham belagi ham beli ham mustahkam bo'lgan o'g'il bolada bo'ladi bunaqa e'tiqod boyadaqa bu fikrdagilar o'g'il bolada bo'lmaydi <laughs> 7 yettinchidan banda o'ziga keladigan rizqini mehnatidi bilan topib yeyishlik kerak orzu hayollar bilan faqat duo qilib o'tirsanlar bo'lmaydi duo qiladi Allohga tavakkal qiladi chiqib bir hunarda, bir kasbda tijoratni nima qiladi يتجن الشيدة نتيجة سنة الله تعالى يتوكل على أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته